mana shu son berilgan ya'ni bir yuz oltmish bir yuz oltmish bir bir yuz oltmish ikki bir yuz oltmish uchd alohida sonlar emas hammasi ketma ketlik ketma ketlikda yozilgan bir yuz oltmishdan demak ikki yuz yigirma ikkigacha shu hosil bo'lgan sonning raqamlari yig'indisini topish so'ralgan demak nima qilamiz qarang birinchi o'rinda mana bu bir yuzliklarni va ikki yuzliklarni alohida yozib olamiz ya'ni keling mana buni qilib qo'yaman mana man, bu yerda yuzliklarni hisoblayman ya'ni bir yuz oltmish bir yuz oltmish bir bir yuz oltmish ikki va hokazo nechigacha boradi bir yuz to'qson sakkiz bir yuz to'qson to'qqizgacha boradi shuning e, demak raqamlar yig'indisini alohida hisoblayman mana bu ikki yuz ikki yuzdan boshlanadi to'g'rimi ikki yuz bir ikki yuz ikki yuz bir va hokazo demak ikki yuz yigirma bir ikki yuz yigirma ikkining raqamlar yig'indisini alohida hisoblayman va buni bilan ikkalasini qo'shib qo'yaman demak birinchi o'rinda mana shu yuzliklarni raqamlar yig'indisini hisoblaymiz mana shu yuzlar xonasida turgan birlarga e'tibor bermaylik ya'ni mana shu bir bu bir mana bu bir birlarni olib tashlaydigan bo'lsak nima bo'lib qoladi xuddiki bu ifodamiz bu ifodamiz nima bo'lib qoladi hmm, yana keling mana bu rangda yozamiz oltmish oltmish bir oltmish ikki va hokazo to'qson sakkiz to'qson to'qqizgacha bo'lganday bo'lib qoladi to'g'rimi ya'ni mana shu birlarni olib tashladik ana endi o'sha olib tashlagan birlarimiznin yig'indisini hisoblab olaylik ya'ni bir qo'shilgan bir qo'shilgan hop mana bu yerda nima qilib qo'yaman hop e, mayli alohida shunday bir qo'shilgan bir qo'shilgan vahokazo qo'shilgan bir, bir. bizda muammo nima bo'ldi nechta birni ya'ni nechta birni o'chirib tashlaganimizni bilmayapmiz ho'p e, nechta birni o'chirganimiz nechta son bo'lsa shuncha birni o'chirdikda to'g'rimi ya'ni bir yuz oltmishdan bir yuz to'qson to'qqizgacha nechta son borligini qanday qilib topamiz shunchaki bir yuz to'qson to'qqizdan ayirib tashlaymiz bir yuz oltmishdan bitta oldingi son bir yuz ellik to'qqiz demak nechi bo'ladi qirq bo'ladi qirqta son bor ekan bir yuz oltmish bir yuz oltmish bir bir yuz oltmish ikki deb sanab bir yuz to'qson to'qqizgacha borsangiz qirqta son chiqar ekan demak qirqta sondan qirqta birni o'chirdib bordik bu degani raqamlarni yig'indisi qirqqa teng bo'ladi demak mana shuni to'r to'rtburchakka olib qo'yaman sababi ana shu to'r burchakning ichidagi sonlarni oxirda qo'shib qo'yamiz hozir birlarni hisoblab oldik ana endi keyingi maqsadi mana bu 60, 61, 62 larni hisoblab olish keling o'shani hisoblashdan oldin mana bu yerda bitta yig'indini yozib qo'yaman ya'ni yig'indi deganda 0 qo'shilgan 1 qo'shilgan 2 qo'shilgan 3 qo'shilgan 4 qo'shilgan 5 qo'shilgan 6 qo'shilgan 7 keling mayli oxirgacha yozamiz demak o'zi 10 ta raqam yozyapman nima bo'ladi 1 ga 2 ni qo'shamiz uch olti o'n o'n besh yigirma bir yigirma sakkiz o'ttiz olti qirq besh qo'shilgan nol baribir nima bo'ladi qirq besh bo'ladi yaxshi demak noldan to'qqizgacha bo'lgan anaqa nimalar yig'indisi raqamlar yig'indisi qirq beshga teng ekan keling mana shunaqa qo'yib qo'yaman chag'ilib ketmasligi uchun hammasini oldiga yani demak mana bo'ldi ana endi bol maqsadimiz nima bo'lyapti mana shu oltmishdan to'qson to'qqizgacha bo'lgan sonlarni yig'indisini hisoblash unda yana ham bo'laklarga bo'lib olaman ya'ni mana bu yerga yozaman mana bunaqa qilib

dan oltmish to'qqizgacha nechta son bor mana shuni hisoblamoqchiman mana shuni hisoblamoqchiman keling nima qilib qo'ysam ekan mana bunaqa qilib qo'yaman mana shuni hisoblamoqchiman oltmishdan oltmish to'qqizgacha nechta son bor o'nta son bor sababi mana bu birlar o'zi sanab beradi birdan to'qqizgacha to'qqizta bo'ladi mana bu yerdagi nol bilan o'nta o'nta olti borda to'g'rimi ya'ni mana bu birinchilar olti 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 shularni qo'shadigan bo'lsak nechta bo'ladi 6 dan 10 ta bo'ladi va mana bu yerda 0 qo'shilgan 1 qo'shilgan yuqorida bekorga savol qo'ymadik 45 bo'ladi a demak bu yerda ham pastdagi ham xuddi shunday bo'ladi. mana bu 7 dan nechta 10 ta. demak yetti ko'paytirilgan 10 qo'shilgan 45 bo'ladi. A mana bu yerda nechta pastdagisida nechta bo'ladi sakkiz ko'paytirilgan o'n qo'shilgan qirq besh bo'ladi mana bunisida nima bo'ladi to'qqiz ko'paytirilgan o'n qo'shilgan qirq besh bo'ladi demak buni hisoblash muammo bo'lmaydi to'g'rimi hisoblab qo'yishimiz mumkin hammasini demak keling hisoblab qo'yamiz keyin mana hammasi nima bo'ladi nechta qirq besh bor to'rtta qirq besh bor qo'shilgan nechta o'nlik bor o'nni qavsdan tashqari chiqarib oladigan bo'lsak o'n ko'paytirilgan oltini yettiga qo'shamiz uch o'n uchni sakkizga qo'shsak nechchi yigirma bir yigirma birga to'qqizni qo'shsak o'ttiz bo'ladi mana hisoblab qo'yishimiz mumkin to'rt karra qirq besh demak bir yuz sakson to'g'rimi yigirma bir yuz sakson qo'shilgan uch yuz bo'lyapti a bu esa nechchini beradi to'rt yuz saksonni beradi mana ikkinchi demak to'rtburchagimiz ham kelib chiqdi chunki boshida aytgan edik ana shu to'rtburchakdagilarni qo'shib qo'yamiz oxirgi natija chiqadi bu ana endi qirq sakkizga qirqni qo'shadigan bo'lsak necha bo'ladi besh yuz yigirma bo'ladi besh yuz yigirma nima bo'ldi mana shuning natijasi bo'ldi mana shu ifodaning natijasi nechi bo'ldi besh yuz yigirma bo'lyapti mana shu ifoda demak besh yuz yigirma ho'p hozircha shart emas keyin oxirida qo'shamiz xuddi shu ishni mana bunda ham qilamiz mana bu ikki yuz ikki yuz bir ikki yuz ikkia to'g'rimi keling pastdan yozaman ya'ni nima qilamiz qarang mana bu ikki yuz bo'lyapti keling sariqni ham mana bunaqa qilib qo'yaman ikki yuz demak ikki yuz bir bir nechta yozay ikki yuz ikki ikki yuz uch ikki yuz to'rt va hokazo demak ikki yuz yigirma ikkigacha to'g'rimi demak nima deyman ikki yuz yigirma bir ikki yuz yigirma bir ikki yuz yigirma ikki bo'ladi ana endi mana bu yerda shu ikkilarni olib tashlasamda xuddiki noldan boshlagandak nol bir ikki uch to'rt besh olti va hokazo yigirma ikkigacha bo'lganday bo'lib qoladida mana shu ikkilarni olib tashlaydigan bo'lsam nima bo'lyapti nol bir ikki uch va hokazo nechigacha demak yigirma bir demak yigirma yigirma bir yigirma ikkilargacha shunaqa bo'lib qolgandek bo'ladi to'g'rimi boshidagi ikkilarni olib tashlad ana -an, endi shu ikkilarning yig'indisini hisoblamoqchiman demak ikki qo'shilgan ikki qo'shilgan va hokazo qo'shilgan ikki yana o'sha muammo nechta ikki işte, borligini bilmayman u ham muammo mə emas mə ikki yuz yigirma ikkidan ikki yuzdan oldinga kelgan bitta sonni ayirib tashsak nima bo'ladi ikki yuz yigirma ikki ayrilgan keling birinchi 222 dan 200 ni ayiramiz nechi bo'ladi yigirma ikkita demak mana bu yerda bitta yana yana bitta ayirishimiz kerak yo'q bitta qo'shishimiz kerak 23 ta son bor ekanda qisqasi to'g'rimi mana bu sababi qarang 1 dan mana shu 201 dan o'zi e, mana birlar xonasi sana beryapti 1 2 3 0 4 deb mana bu yergacha 22 ikki ku to'g'rimi yo'q aha shunday 22 ikki bo'lyapti va mana bu yerdagi 0 bilan 23 bo'ladi qisqasi hozir shu yerda chag'ib ketgan bo'lishingiz mumkin shunchaki mana bu ikki yuz yigirma ikkidan ikki yuzgacha mana işte bu ikkidan nechta borligini topdik yigirma uchta bor ekan ikkiga ko'paytiradigan bo'lsak qirq olti kelib chiqadi demak buni ham to'rtburchakka olib qo'yaman sababi uni oxirida yig'indiga e qo'shamiz ana endi maqsadim nima mana shu yigirma yigirma bir yigirma ikki bularni hisoblash muammo emas birinchisi noldan nechigacha bo'ladi to'qqizgacha bo'ladi keyingisi o'ndan nechigacha bo'ladi o'n to'qqizgacha bo'ladi keyingisi yigirma yigirma bir yigirma ikki bo'ladi to'g'rimi chunki 22 ikkigacha bo'lgan sonlar noldan to'qqizgachani hisoblaganmiz 45 bo'ladi e, mana yani, bu dan 9 to'qqizgachani ham bilamiz demak birlikdan ta qo'shilgan 45 bo'ladi to'g'rimi mana bu sabab mana bu birliklari ta bo'ladi mana bu 10 ni beradi va 0 dan 9 to'qqizgacha 45 ni beradi ana endi buni ham hisoblab qo'yishimiz mumkin 20 qarang 2 1 2 3 4 ta 2 1. demak 8 9 bo'lar ekan tamom bularni hammasini qo'shadigan bo'lsak okay, nima keladi ikkita e, ta 45 90 mana bu bilan o'nni qo'shsak yuz bir yuz to'qqiz bo'larkan bir yuz to'qqiz bo'ldi bu bir yuz to'qqiz nimani yig'indisi bo'ldi mana shu qolib ketgan noldan yigirma ikkigacha bo'lgan sonlar demak bir yuz to'qqizga qirq oltini qo'shadigan bo'lsak oxirgi natija nechi chiqadi ho'p besh besh to'g'rimi bir yuz ellik besh bo'ladi bu mana shu ikki yuzliklar yig'indisi bo'ldi ikki yuzdan ikki yuz yigirma ikkigacha ana endi nima qo'shishimiz kerak qirqqa to'rt yuz saksonni qo'shamiz nechchi bo'ladi qirqqa to'rt yuz sakson besh yuz yigirma besh yuz yigirmaga keling mayli oxirgi natijani besh yuz yigirma qo'shilgan bir yuz ellik besh tama qo'shib qo'yamiz bir yuz ellik besh besh yetti olti yuz yetmish besh bo'lyapti demak oxirgi natija olti yuz yetmish besh bo'ldi ya'ni endi buni to'g'ri yoki noto'g'riligini o'zim ham bilmayman agarda olti yuz yetmish besh degan javob chiqyapti demak to'g'ri bo'lsa kerak ya'ni nima qildik shunchaki bir yuz oltmishdan bir yuz oltmish bir alohida birliklarni ajratib oldik keyin mana bunaqa qilib har bittasini yig'indisini topdik albatta q chaqib ketmagan bo'lsak to'g'ri bo'lishi kerak ya'ni hisob kitobda buni demak hech qanaqa oson oson yo'li shu bo'lyaptida endi formula keltirib chiqarilgan bo'lishi mumkin lekin bilmasligim mumkin demak formula ham shart emas shunchaki bo'laklarga bo'lib tezgina hisoblab qo'yishimiz mumkin